Oldingi dasturlarimizda O'zbekiston Respublikasi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi huzurida xayriyalarni muvofiqlashtirish markazi faoliyati yo'lga qo'yilganligi haqida xabar bergan edik. Navbatdagi lavhamizda aholining murojaatlari bilan tizimli ishlash va manzilli yordam ko'rsatish maqsadida 50qila tumanida tashkil etilgan xayriyalarni muvofiqlashtirish markazi faoliyati haqida so'z yuritamiz. Eliqala tumanida tuman hokimligiga xayriyalarni muvofiqlashtirish markazi ish boshladi. Markaziy traktor parki binosida joylashgan markaz faoliyati koronavirus pandemiyasi vaqtida kam ta'minlangan iqtisodiy jihatdan nochor oilalar va vaqtinchalik ishsiz bo'lgan fuqarolarga xayriya sifatida oziq-ovqat mahsulotlarini berishga ixtisoslashgan. Endilikda belgilangan tartibga ko'ra nogiron, nochor, ehtiyojmand kishilarga ko'rsatiladigan xayriya yordamlari tumandagi ushbu markaz tomonidan markazlashgan tartibda amalga oshiriladi. Hozirda omborxonalarda mahsulotlarni qadoqlash va egalariga yetkazish jarayoniga ko'ngilli yoshlar beminnat hissa qo'shmoqdilar. Shuni ham alohida aytib o'tish lozimki, barcha turdagi oziq-ovqat mahsulotlari xonadonlarga dezinfeksiyalangan avtomashinalarda yetkazib beriladi. Ayni damda markazda ish qizg'in kechmoqda. Kuni kecha ham tumandagi yashash sharoiti og'ir oilalarga ushbu markaz tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari, tibbiy vositalar beg'araz yetkazib berildi. Bunday xayrli va savobli ishdan xalqimiz minnatdor, chunki shunday og'ir damlarda soha vakillari va saxovatpesha insonlar birlashib, ehtiyojmand oilalarga manzilli yordam ko'rsatmoqdalar. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish lozimki, homiylik xayriyalarini amalga oshirmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz xayriyalarni muvofiqlashtirish markaziga kelib, murojaat etgan holda savobli ishga hissa qo'shishlari mumkin. Rahmat, prezidentimizga rahmat. Shunday e'tiborni berib turibdi-kan hamma fuqarolar. Rahmat, o'zlarimiz bilan.